qizlarni yomon deymiz u. O'zimizga boqmaymiz. Asli qizlar bu dunyoning farishtasi bilmaymiz. Bizlar sevsak ko'ngil uchun yurib-yurib ketamiz. Ular esa armoniga ko'mil ekanini bilmaymiz. Zora bir bor ularni tushunib ham yetmaymiz. Qizlar sevsa sizlar bilan, qayga bo'lsa ketarmish, yax sevsang bitta qiz. 2 oyga yetarmish. Unaqasi ketmaydi. Bollar seving chin dildan 2 oymas, 2 yilmas, o'tsin hatto asrlar. Bu dunyoda sevishganlar baxtli bo'lsin umrbod. Bu dunyoda sevgi bilan o'tar umr bu hayot. Mayli yaxshi, mayli yomon, yorda bo'lsin xayoli, baxtimizga omon bo'lsin o'zbegimning ayoli.